Mebel ishlab chiqaruvchilar uchun ajoyib лайфхак. Mana buni qaranglar. Endi mebel вообще endi bir yangi уровень ga chiqib ketib qoldi. Mebel ishlab chiqaruvchilarga yuborib qo'yinglar. Mashaalloh. E, kimga bu? E, mollarga. Mana bu mollar uchun yaratilgan matras ekan. Avval mana shu matrasni ichiga boshqacha qilib, mollarni o'tloqda yurgandek bo'lsin deb yumshoqroq qilishgan ekan. Bir necha yillardan keyin, sinovdan o'tgandan keyin bunisi bo'lmabdi-da. Oxiri mollar aytdiki, "Bu bo'lmaydi, брат, bu", degan ekan. Mana bunaqasini, boshqasini qilishibdi. Bilasizlarmi nimaga? Tuyoqdan juda ham katta muammo kelar ekan. Tuyoqdan keladigan muammolarga va chizzalar, shu yurganda chizzalarda turli xil kasalliklar bo'lib, uni orqasida sutga o'tib, odamlarni, insonlarni sog'ligi uchun mana shu xavfni yuzaga keltirar ekan. Mana shuni oldini olish. Ey, qaranglar, ilm qayoqqa ketib qoldi ya. O'zim sinab ko'rdim, qaranglar. Agar chizza bilan turadigan bo'lsa, mana ustidagi materiali suv bilan bo'ladigan bo'lsa, mana qo'l bilan xuddi bu mol bir tuyoqni yurgandek bir o'laydigan bo'lsa, mana bir ozgina дискомфорт bor. Mana bu yaxshi bo'ldi, 5 yulduzlik mehmonxona, mollar xursand, эффективность yuqori degan. Mana haqiqatdan buni ощущение si boshqacha. Реально. Qo'lga ham botishi, materialni o'zida ham mana bu chizzani botishlari ham, mollarni tilini tushunarmikan a bular? Bizni mollar qayerda yotdi? Qanaqa bu yotadigan joy haqida yozinglar, akalar, yozinglar. Bu nima, qayerda yotdi mollar? A, bu bularni qarang, qayoqqa yetib qolibdi. Qayerda yotishi, yumshoqligi, qattiqligi avval bunaqa bo'lgan, hozir bunaqa bo'ldi. Ilm shu darajaga yetib ketdi, chizzasini shilinishigacha o'lchab, aniqlashtirib, sigirlarda sinovdan o'tkazib, sigir xursandligidan, kayfiyati shu yaxshiligidan samaradorligi oshdi buni. O'sha vaqtda qarang, ilmni qarang, qayerdan o'rganib kelib, ichlarigacha hammasini o'rganib, oxiri mana, брат, ey, rahmat deb turgan joyda rasmga olishgan. Bu просто nima bo'lyapti o'zi, akalar? Bitta ma'lumotni eshitib, boya hayratda qoldim, hozir yig'lab yuboray dedim mana. Mana uni qaranglar, bu shu haligi matras mavzusi davom etyapti hali ham. Buni ichida suv bor ekan. Suv avvalgisida shunaqa qilingan ekan. Suvi mollar yurgan paytda buni isitish mumkin, sovutish mumkin. O'tloqda o'tlab yurgandek ощущение bo'lishi uchun bularga qilib bergan ekan. Ma'lum bir vaqtdan keyin buni kamchiligi aniqlashtiribdi. Bundan keyin buni tagida suv, ustiga matras, hali 5 yulduzlik mehmonxonalardagi sharoit bor, o'shani yaratib beribdi. E, bu sut bilan go'shtga реальный ta'sir bo'lganini hisoblab chiqishdi bular. Xullas, ko'rdik, mana yangilik. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar, gaplashinglar bular bilan. E, bo'pti, maslahatini olinglar bularni, maslahatini. Kanadadan kelib shuncha bir ma'lumot beraman deb kelgan, dunyoni kim boradi Kanadaga, viza ham bermaydi. Bunda yotgan mollar bilan bunda yotgan mollarni solishtirganda 40 foizgacha эффективность. Bu dahshat, bu, o'rtoqlar, dahshat bu. Qaranglar, molni chizzasi bo'lmasligi uchun bu qanaqa sharoitlarni qilib bular bizga ko'rsatib beryapti. Я в hayrat deydi. E, mol deb o'ylaymizu, e, molni ishida shuncha hurmat, shuncha qiymat borligini ko'rib hayronman. Tadbirkorlar albatta mana shunaqa joyga kelganda, bugungi kunda innovatsion yoki shunaqa loyihalardan albatta boxabar bo'lib, buni hayotga tatbiq etishlari shart. Tavsiya beraman, albatta kelinglar, ko'ringlar, hayotga tatbiq qilinglar, akalar. Boshqa gap so'z yo'q. Marhamat.